Xalqaro kosmik stansiya 16 mamlakat tomonidan dunyo bo'ylab orbitaga qurilgan tadqiqot markazi. Bu inson tomonidan qurilgan eng qimmat va murakkab inshoot bo'lib, uning qiymati taxminan 150 milliard dollarni tashkil etadi. Kosmik stansiya yerdan 400 km balandlikda qurilgan. Garchi stansiya bir joyda turgandek tuyulsa-da, aslida dunyo bo'ylab soatiga 28 000 km tezlikda sayohat qilmoqda. Kosmik stansiyada ishlaydigan kosmonavtlar haqida nima deyishimiz mumkin? Ovqatlanish, uxlash yoki hojatxona kabi ehtiyojlarni qanday qondirishadi? Xalqaro kosmik stansiya aslida boshqa sun'iy yo'ldoshlardan unchalik farq qilmaydi. Uni o'ziga xos qiladigan narsa shundaki, u sun'iy yo'ldoshdan ancha kattaroq va unda odamlar yashashi mumkin. Kosmonavtlarning yashashlari uchun zarur bo'lgan materiallar u yerda ma'lum vaqt oralig'ida yuborilgan kosmik kemalar bilan ta'minlanadi. Hozir kosmik stansiyaga kelgan astronavtlarni ko'rib turishingiz mumkin. Ularni bir muncha vaqt yashagan kosmonavtlar kutib olishadi. Ba'zilar hayajon va baxtni yashira olmaydilar, chunki ular birinchi marta kosmosga uchmoqdalar. Kosmik stansiyada yashash yerdan juda farq qiladi. Chunki bu yerda hamma narsa juda cheklangan va ehtiyotkorlik bilan foydalanish kerak. Kosmonavtlar sochlarini yuvishni talab qilmaydigan maxsus shampunlar va juda oz miqdordagi suv bilan yuvishadi. Tarqoq suv bog'langandan so'ng u quritgichlar tomonidan olinadi va yana suyuq suvga aylanadi. Barcha suv xuddi shu tarzda ishlanadi. Shu jumladan kosmonavtlarning kichik hojatlari ham qayta ishlanadi va qayta ishlatiladi. Tishlarni yuvish paytida ular dunyodan farq qilmaydigan tish pastasidan foydalanadilar. Faqatgina farq shundaki, ular tishlarini yuvgandan keyin og'zini yuvadilar va suvni tozalovchi matoga tupuradilar. Kosmonavtlar kosmosdagi bozorga bora olmaganliklari sababli ularning oziq-ovqatlari yerdan yuboriladi. Stansiyaga borishdan oldin har bir astronavt sayohati davomida nima iste'mol qilishini tanlaydi. Shunday qilib kosmonavtlar kosmosda eng yaxshi ko'rgan taomlarni iste'mol qiladilar. Ovqatlar odatda qutilarga yoki alyuminiy paketlarga joylashtiriladi va havo o'tkazmaydigan tarzda muhrlanadi. Shu tarzda uni uzoq vaqt buzilmasdan saqlash mumkin bo'ladi. Masalan, tasvirdagi kosmonavt tortilla noni, ya'ni lavash orasida zanjabil tovuq pastasini surmoqda. Bu albatta juda mazali ko'rinmasligi mumkin. Lekin kosmonavtlar istaganini emas, topganini yeydi. Kosmik stansiyadagi ichimliklar ham juda xilma-xil. Kosmonavtlar choy, kafe, meva sharbatlari kabi ko'plab ichimliklarni topishlari mumkin. Hatto astronavtlar ham maxsus pizza kunlarini tashkil qilishadi. Uchayotgan pizza. Albatta, oziq-ovqat iste'mol qiladigan kosmonavtlar bir muncha vaqt o'tgach biron bir narsa qilishlari kerak. Siz meni tushundingiz. Gravitatsiya, ya'ni tortish kuchi bo'lmaganligi sababli kosmonavtlarning chiqindilari yerdagi kabi bo'lmaydi. U yerda bilamizki, magnit, ya'ni tortish kuchi umuman yo'q. Shuning uchun ular changyutgichga o'xshash uskunadan foydalanishlari kerak bo'ladi. Kosmonavtlar kichik hojatlari uchun hozir ko'rayotgan sariq uchli vakuumni ishlatishadi. Suyuq chiqindilar yig'ilgandan so'ng undagi suv ajratiladi va qayta ishlatish uchun suv tizimiga yuboriladi. Albatta, kosmonavtlar nafaqat kichik hojatlarini, balki barchamiz singari katta hojatxona tizimi ham bor. Uning uchun xuddi shu vakuum tizimiga ega kichik hojatxona mavjud. Astronavtlar o'zlarini hojatxonaga mahkamlash orqali amalga oshirishadi. Chiqindilar pastki qismdagi qattiq chiqindilar paketlariga yig'iladi. Albatta, kosmosda ham insonlar uxlashga muhtoj. Astronavtlar uxlashlari uchun tayyorlangan maxsus yotoqxonalarda uxlashadi. Ular shunchaki tasodifiy uchib ketmasliklari uchun o'zlarini maxsus kabinalarga bog'lashadi xolos. To'shaklarning qayerdaligi muhim emas, chunki kosmik stansiyada yuqorida yoki pastda degan yo'nalish yo'q. Shuning uchun ba'zi kosmonavtlar yuqoridagi uxlash xonasida uxlashadi. Shu bilan birga, kosmosdagi tortish kuchi bo'lmagan muhit inson tanasida ba'zi salbiy holatlarni ham keltirib chiqarishi mumkin. Yerda bizning mushaklarimiz va suyaklarimiz tortishish kuchiga qarshi doimo kurash olib boradi va hech qanday qarshilikka duch kelmaydilar. Shunday qilib, bizning mushaklarimiz va suyaklarimiz zichligi doim ma'lum bir darajada qoladi. Biroq kosmosda tortishish kuchi bo'lmaganligi sababli, bu bir necha oylab kosmosda yashaydigan odamlarning mushaklari va suyaklarining zaiflashishiga olib keladi. Ushbu holatning oldini olish uchun astronavtlar har kuni muntazam ravishda mashq qilishadi. Shuningdek, sport jihozlari stansiya devorlariga mahkamlanmagan.
Chunki ular mahkamlangan bo'lsa, kosmonavtlar tomonidan qilingan harakatlar silkitishi va kosmik stansiyadan tashqarida joylashgan uskunalarning shikastlanishiga olib kelishi mumkin. Stansiyaning eng muhim maqsadlaridan biri tortish kuchi bo'lmagan muhitning tirik mavjudotlarga ta'sirini kuzatish. Shuning uchun kosmonavtlar doimiy ravishda o'zlarida tajriba o'tkazadilar. Kosmosda eng uzoq qolgan inson rekordi AQSh Qo'shma Shtatlari astronavti Scott Kelly'ga tegishli. Kelly butun yil davomida kosmosda uzilishlarsiz yashadi. Bir yil davomida tortish kuchi bo'lmagan muhitda yashash Scott Kelly'ning tanasida ko'plab o'zgarishlarni keltirib chiqardi. Tortish kuchi yo'qligi sababli Scott Kelly'ning umurtqasi yerdagi kabi bosim ostida emas va uning bo'yi uzunligi yerdagi bilan taqqoslaganda 3 cm o'sdi. Kosmonavtlar stansiyada yashaganda ular o'z mamlakatlarida qilishni yaxshi ko'radigan ishlarni ham sog'inishadi. Masalan, italiyalik astronavt Samantha Christopher uchun kosmosga ekspressa apparati olib kelingan. Astronavtlar kosmosda o'simliklarni ham o'stirishadi. O'simliklarni kosmosda o'stira olish muhim masalalardan biridir. Chunki agar insoniyat bir kun boshqa sayyorada hayot o'rnatmoqchi bo'lsa, u yerda u o'z ekinlarini yetishtirishi majbur bo'ladi. Kosmosda yashaydigan astronavtlar osonlikcha kasal bo'lib qolishadi. Chunki ular immuniteti vaqt o'tishi bilan susayadi. Shuning uchun stansiyaning ichki qismini iloji boricha gigiyenik holatga keltirish zarur. Ular havo filtrlarini tez-tez maxsus suyuqliklar bilan tozalaydi va ularni bakteriyalardan muhofaza qiladi. Bundan tashqari kosmosda chiqadigan axlat katta muammo hisoblanadi. Kosmonavtlar xuddi yerdagi kabi axlatlarni qoplarga solib qo'yishadi. Albatta, ular foydalanadigan paketlar suv o'tkazmaydigan va havo o'tkazmaydigan maxsus materiallardan tayyorlangan. Ushbu axlat keyingi yerdan kelgan kosmik kemaga yuklanadi va yerga olib ketiladi. Kosmik stansiyaning eng qiziq tomonlaridan biri shundaki, kosmonavtlar soat 9 dan oqshom 5 gacha ishlaydi. Chunki kosmik stansiya yer orbitasi atrofida soatiga 28 000 tezlikda harakat qilmoqda. Kosmonavtlar quyoshning ko'tarilishini va botishini kuniga 16 marta ko'rishadi. Ushbu holat ularning biologik soatlarini buzmasligi uchun astronavtlar har kuni bir xil soatlarda ishlaydi. Biroq kosmik stansiyada har doim muammo bo'lishi mumkin. Bu darhol e'tiborga muhtoj. Ba'zida kosmonavtlar stansiya tashqarisidagi bo'limga chiqishlari kerak bo'ladi va ular kosmik maxsus kiyimlarsiz buni qila olmaydilar. Sayohat paytida kosmonavtlarga kosmik kiyimlar berishadi. Ular ba'zida bir necha soat davom etadigan ta'mir ishlarini stansiyadan tashqarida amalga oshirishadilar. Bu ko'rinishga qaraganda ancha xavfli ish. Chunki yerdan shu kungacha yuborilgan kosmik kemalar va sun'iy yo'ldoshlarning qoldiqlari dunyo bo'ylab aylanishda davom etmoqda. Dunyo bo'ylab 16 mingga yaqin kosmik chiqindilar mavjud. Ularning eng kichigi bir dona olma kattaligiga teng. Ushbu qism soatiga taxminan 25 000 km tezlikda, ya'ni o'qning 20 barobar tezligida harakat qilmoqda. Agar ta'mir uchun tashqariga chiqish paytida ushbu qismlardan biri astronavtga kelib urilsa, ushbu parchalar kosmik stansiyaga ham kelib urilish xavfi mavjud. Shuning uchun kosmik chiqindilar doimiy ravishda dunyodagi maxsus radarlar tomonidan nazorat qilinadi. Kosmik stansiyaga kelib urilish ehtimoli 10 mingdan biriga teng, ammo bu ham katta xavf deb hisoblanadi. Aytaylik, biron bir qism urilish ehtimoli aniqlanganda kosmik stansiyadagi yon qanotlar tushirilib yoki ko'tarilib qochish manevrasi amalga oshiriladi. Ba'zan kichikroq qismlarni kuzatib bo'lmaydi. Shuning uchun ular vaqti-vaqti bilan stansiyaga urilib, unga zarar yetkazadilar. Biroq buning uchun stansiyaning tashqi tomoni po'lat jiletlarda ishlatiladigan o'q o'tkazmaydigan materiallar bilan qoplangan. Misol, bir zarra stansiyaning tashqarisiga urilsa, u ajrab chiqib, stansiyani shikastlanishiga yo'l qo'ymaslik uchun himoya qatlamlari bilan ushlab turadi. Endi kosmik stansiya haqida hayratlanarli raqamlar va ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz. Kosmik stansiya qurilishi 1998-yilda Rossiyada ishlab chiqarilgan Zarya kosmik kemasi orbitaga joylashtirilishi bilan boshlanadi. 2011-yilda stansiya qurib bitkazilgach, uning og'irligi qariyb 500 tonnani tashkil etadi. 16 mamlakat tomonidan minglab kosmik agentlar birgalikda kosmik stansiyani qurib bitkazdilar. Stansiya jami 150 milliard dollarga tushdi. Uning juda qimmat bo'lishining sabablaridan biri bu kosmosga yuklarning tashish narxi yuqori bo'lishidir. Kosmosga olingan har bir kilo vazn uchun taxminan 10 ming dollar sarflanishi kerak. Garchi kosmik stansiya bir joyda turgandek tuyulsa-da, u haqiqatan ham butun dunyo bo'ylab soniyasiga 7,5 km tezlikda harakat qilmoqda. Stansiyaning kattaligi futbol maydonidan ham kattaroq.
ulkan quyosh panellari stansiyadagi qurilmalar uchun zarur bo'lgan elektrik energiyasini ishlab chiqaradi. Ushbu quyosh panellari shunchalik kattaki, ularni hatto yerdan ham ko'rish mumkin. Kosmik stansiyaning joylashishini ko'rsatadigan veb-saytlarni kuzatib borish orqali albatta. Ularning yorqin chiroqlarini mamlakatimiz bo'ylab o'tadigan tungi osmonda ko'rishingiz mumkin. Ushbu rasmda kosmik stansiyani yerdan qaraganda qanday ko'rinishda ekanligini ko'rishingiz mumkin. Va qimmat vaqtingizni ajratib videomizni oxirigacha ko'rganingiz uchun tashakkurlar deb qolamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.